Dubai lapshalari. Mazali va sovg'ali. Assalomu alaykum aziz do'stlar, xush kelibsizlar. Bugun nimaga men o'ynayotganimizni sizga aytib beraman. Nimaga? Chunki bugun ko'rsatuvimizga 1 yildan beri kema yurgan bir ajoyib kursdoshimiz bor. Iqbol Meliqo'ziyev, ko'rdingiz mana xalq juda ham yaxshi ko'rar ekan shu efir kirib kelish bilan qarshi bo'lib ketdi. Mana bitta qaytarib olinglar qarsanglarni. Hammasi siz uchun do'stimiz. Avvalambor assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar, assalomu alaykum hurmatli aziz muxlislar, assalomu alaykum biz uchun qadrli bo'lgan, yaqin bo'lgan ajoyib san'atkorlar. Bugungi bojalar komitetining navbatdagi soniga xush kelibsizlar. Endi Dilshod Jonbekorga o'ynab chiqmadilar. Bekorga biz ham anaqa o'ynab. Yo, keling bir o'ynab olib borsak-chi. Biz musiqa mana boshlovchilik qilaylik. Assalomu alaykum aziz do'stlar, xush kelibsizlar. Kayfiyatingizlar qalay? Rahmat. Qarsangizlar uchun juda ham xursandmiz. Mana bugun ko'rsatuvimizga ajoyib mehmonlarimiz kelishgan. Qanotchi jamoasi. Va keyingi mehmonimiz juda ham yaxshi inson. Operator. O'zbekiston davlat san'at va madaniyat institutida ustoz domlalardan Iqbol Meliqo'ziyev. Yosh iste'dodli xonanda qizimiz Leyla. Xo'sh, xonanda, Nihol mukofoti sovrindori Dilso'z. Ajoyib aktyorimiz, seriallarda juda ham ezvor edigan, juda ham bir rollarni maromaga yetkazadi. Ahmadbek Yo'ldoshev. Endi bu inson xo'sh, xonanda, do'stimiz. U ma yaxshi inson. Bizi shu ijodni boshidan, boshlashdan oldin ham o'qishda birga o'qiganmiz. Aha, albatta. Madaniyat u paytda endi texnikum deylardi, hozir madaniyat kolleji, shu yerda birga o'qiganmiz, bu do'stimiz. Xo'sh, xonanda Jamshid Abdoazimov. Bizi o'ynab chiqishimizning sababi bor. Inson hayotda har xil bir holatlar kelib qoladi, bir narsa bo'lib qoladi, tushkunlikka tushib qoladi. O'yin kulgi qanchalik kerak siz uchun? Kayfiyatingiz buzilgan paytda ham davrada o'rtoqlaringiz to'y hasham bo'ldi, qarindoshlikda chiqib qo'shilib o'ynab, ana dardni unutib olasizmi yo bir chekkada o'tirasizmi o'sha dard bilan gaplashib? O'yin kulgi albatta kerak, albatta. Ali nima deydi? Adrenalin deydi-ku. Mana sizlarni ko'rsatuvlarni ko'ramiz, mana boshqa ko'rsatuvlarni ko'ramiz, albatta kayfiyat ko'tariladi, bir charchoq chiqadi, qanchadir vaqt bor. Muammolarni unutasizmi? Muammolarni unutamiz albatta. Shu ko'proq shu Dilshod Mirzamuratov ko'rganimizda juda ham ko'p muammolarni unutib yuboramiz shu. Rahmat do'stlar. Aynan kesatuv piching gaplarini o'tkazdi. Albatta, albatta. Sizni juda ham hurmat qilamiz. Endi Samandar qanchalik sizga o'yin kulgi kerak? Endi muammo bo'lmasa ham kerak-ku. Jiddiy yurganini ko'rmaganman bolaningiz. Qachon qarsak ko'chada ham avtobus ham mashinada yuradi. Endi ustozlar qanaqa bo'lsa shogirdlar ham shunaqa bo'ladi deydi. Endi biz ham ustozlarimiz qo'noqda. Ha, dedim o'ynab. Endi o'yin yaxshi baribir. Inson o'yin kulgi qilib o'zini bir chalg'itib turish kerak baribir. Chalg'itib turish kerak, haqiqatan ham. O'yina, to'yda o'ynash kerak. Futbol o'ynash kerak. To'yga aytmasa qayerda o'ynaysiz? To'yga aytmayapti hech kim, to'g'rimi? Uyda ham musiqa qo'yib o'zingiz o'ynaysiz, mazza qilib raqsga tushib, adrenalinni oshiraman. Adrenalin chiqqanda odam bir haqiqatan ham asabiy bo'lganda qanaqadir holat, lekin inson qachon o'ynaymiz? Kafedingiz bo'lmay qolgan taqdirda ham qanaqadir kuydi, qanaqadir o'zingizga dilga yaqin bo'lgan qo'shiqni eshitsiz, baribir raqsga to'lqinlanib o'tirasiz. Kallan qimillati hech bo'lmaganda bitta nerv o'tirish kerakda, hech bo'lmaganda. Ha, turmush o'rtog'ingiz bilan do'st-a? Ha. Yo, akamiz. Bitta shahardan biz. Akam, siz ham birlashib Navoiydanmisiz? Navoiydanman. Ha. Mana misol uchun endi Farroh bilan bir urushib qolsangiz-da, bir bar bo'ladi oilada gap talashib. Qanaqadir kafeyatingiz buzilib qolsa, musiqa qo'yib o'zingiz uyda o'ynaysizmi? O'ynaganmisiz? Albatta. Menimcha o'yin kulgi kerak. Faqat kayfiyat agar tushgan bo'lsa yoki yo'q paytda o'zim xohlagan sho'x bitta qo'shiqni qo'yib olib, mazza qilib oynaga qarab. Qaysi ashulaga ko'proq mazza o'ynayman? Yechiladi bir nimalaringiz. Endi har xil. Har xil o'sha ko'proq sho'x, milliy estradami yo chet el qo'shiqlarini eshitasiz? Chet el estradasi ham, masalan, Shakirani qo'shiqlarini. Ohoy. Yoki sizning qo'shiqlaringiz juda ham yoqadi. Kayfiyat ko'taradigan qo'shiqlar mazza qilib o'ynab, o'sha bor g'uborlarni yo'q qilamiz.
xohlaymanki mana shu to'ylarda ham insonlar ko'pincha qo'shiq qo'shiq aytganingizda ham o'tirishadi-da. Men nimaga o'tirishar ekan? Bugun bayram bo'lsa, masalan, 2 yoshi shunaqa bir kunida mazza qilib o'ynab, kulib ketishmaydimi? Shunaqa holatlar bo'ladi endi. Bo'lib turadi-ku, o'zingiz ham ko'rgansiz-ku. Jamshjon, siz mana kayfiyat buzildi, yo nimadir ish o'xshamaydi. Ayniqsa erkaklarda ko'p bo'ladigan narsa. Ko'p narsalarga ro'para keladi, kayfiyat buziladi, asab buziladi. O'shaqa paytda bir xil erkak, bir xil bolaligi bir ko'zimiz tushib qoladi, sal ani unutaman deydi, ichib yoradi, chakib yoradi, bir narsa qiladi-da. Bu lekin achinarli holat u. Lekin shu o'ynab yorganroq qulaymi deyman-da, raqsga tushib, asab bechib. Siz nima deysiz shu fikrga? O'yin kulgi qanchalik kerak? O'ynash, odam o'zini asabini tinchlantirish uchun o'yin kerakmi? Mani hayotimda faqat o'yin kulgi. G'am bo'lsa yo'q, lekin hech eslolmayman bir g'amga kirib nimanidir o'ylab qolganimni. Ya asabingiz bizsa o'ynaysizmi? O'ynab yechasizmi asabni? Albatta, yoki treningovka qilaman, yoki mana asabingiz buzilganda ko'proq nima bilan mashg'ul bo'lasiz? O'sha asabni yechish. Kunduzi buzilib qolsa treningovka qilasiz. Treningovka qilaman, kechqurun buzilib qolsa o'tvetga borib o'ynab kulib kelaman. Adet. Lekin mashinada men nimaga bu savol ko'proq beraman? Menda asabim buzilib qolsa ko'proq mashinada bo'lib qolsam ham baland qilib ashula qo'yib o'ynab kayfiyatni ko'tarib ketaman. Sababi kuni bilan ko'chada yuramiz-ku, uyga borib uyingizda oila a'zolaringizga ta'sir o'tib qolishi mumkin-da o'sha asab. Bu mashinada musiqa eshitish har kuni bo'ladi. Xuddi aytayotgan xuddi shu holat. Shu havoga qarab ham, ob-havoga qarab ko'proq asabingiz buzilsa qaysi ashulalarni eshitasiz? Asabim buzilib qolsami ko'proq. Ko'cha ichdingiz, kayfiyatingiz ko'taradigan ashula. Eshitib qolsangiz, bozorda ketayotganingizda ham, ko'chada ham qaysi ashulani eshitib qolsangiz kayfiyatingiz ko'taraveradi. Qaysi ashula o'sha? Bolalar. Ruhi. Ko'proq qaysi ashulalari? Ko'proq eski qo'shuvlardan eshitamiz. Hozir ham masalan o'tkayotganda. Nega unday qilding? Voy, topdingiz o'ke. 91-yil. Bizam bolaligimizda bu bolaligimizga qaytaradigan qo'shiq. Fikusimiz o'xshaydi Jahon akam bilan, buni bilaman. Shu Tohir akam mashhurlarni ko'proq eshitaman. Ob-havoga qarab musiqa eshitadigan bo'lib qo'yamiz hozir. Rahmat. Siz mana Laylo, menimcha tanovvor eshitish kerak-ku. Albatta, shox-shox qo'shiqlarni yaxshi ko'raman. Zamonaviy, xorijiy, o'zimizning estradamiz. Ayniqsa mana Jahongir aka, sizning qo'shiqlaringizga gap yo'q. Hammasi kayfiyatni a'lo darajada ko'taradigan qo'shiqlar. Shaxsan o'zim ham mashinada ketayotganimda ham ko'proq sizning qo'shiqlaringizni qo'yib, bu nima deydi, kompliment emas, chin ko'ngildan. Rahmat. Demak, kayfiyatni ko'tarish uchun eshitar ekansiz, kayfiyatingiz ko'tarilgan paytda eshitmaysiz, otaverasiz. Yo'q, nima uchun? O'zi odatda hayotda shuxcha qiz bo'lganim uchun quvnoqlikni yaxshi ko'raman. Harakat qilaman hayotda kamroq g'amgin yurishga, ko'proq yaxshi kayfiyatda yurib, yaxshi-yaxshi qo'shiqlarni eshitib, ruhan nima deydi? Ashulalarimiz yoqadi sizga? Albatta yoqadi. O'zimchi. O'zingizga ham gap yo'q. Zor sevini kor, kor, zor sevini kor, shunda bo'lar zor. Ko'rsatuvimiz homiysi Dubay labchalari. Navbat musiqaga, sahnaga xushovoz xonanda, iste'dodli xonanda Jahongir Poljonovni muxlislardan biri Leylaga beramiz, marhamat. Dostlar bor qoyilmas, bu sinov
bo'lar zo'r. Davom etamiz aziz do'stlar sahnada. Du du gap jamoasi. Marhamat kutib olamiz. O muxlislar privet salom. Bugundan boshlab ko'rsatuvlar tamom. Xullas kalom zo'r TV'ga kerakli bo'linglar, jahon ekamni duosini olinglar. Panyakda. Du du gap jamoasi muxlislarni erkasi. Unutma zo'r TV'ni albatta bordir ertasi. Bizda bo'l, o'ylanma, zo'rda bo'l, soqtilma. Bojallar community zo'r TV'da ko'rgin. Kimmaydi bachkana hazil huzul. Yig'lashni unutasiz butkul. Har kimga har qachon yoqadi zo'r TV. Unutma bu o'sha bojalar community. Sizlar uchun bojalar community. Sizlar uchun yana dudu gap. Sizlar uchun bojalar community. Sizlar uchun mana dudu gap. Sizlar uchun bojalar community. Sizlar uchun yana dudu gap. Sizlar uchun bojalar community. Sizlar uchun mana dudu gap. Assalomu alaykum. Dudu gap jamoasi yana sahnada. Assalomu alaykum. Ha, jog'onaga ko'rdingizmi, Onson akammi? Ey, Sharif, qo'shiq tammasini o'zingiz aytdingizmi? Ha? Jazur, siz o'tgan safar qo'shilib aytdingiz-a? Ha? Nima bu safar qo'shilmadingiz? Ey, o'shanda men tavba qildimmi? Men qo'shiq ayta olmasligim tushunib yetdim, aka. Jazur, yaxshiyam siz tushunib yetibsiz. Lekin ba'zi birovlar ham tushunib yetsa yaxshi bo'lardi. Voy Sharif aka, shunaqa dusim men o'zim ijod qilganman. Ha? Zo'r qo'shiq aytganman. Qanaqa? Jahon aka eshitib turing. Jahon akam xolli, qo'shiq aytadi jonli, qo'shiq aytmasa jonli. Somsa yesin yog'li. Ech, Sharif aka, nima gap aka, qalaysiz? G'g'i, so'rashmang, bari. Ha, nimaga? Kalla ishlaydim sana. Farosating bormi, sahnaga chiqib qolsan. Ikki xil tovli kiyib chiqadim, bor uyingga bor almashtirib. Yo, aka, va shaqlisizda bor-ku. Ha? Uyda ham xuddi shunaqasi qolgan-ku. Ya, bor. Bor. Ahamiyat bermang, aka. Ha. Tunogim yomon dahshatda o'qiyapti. O'qishdan chiqdim-da, mersimga o'tirib uyga ketdim. Ha. Chorrahada svetofor qizil chiroqga shundoq to'xtasam, yonimga Jahongir Foljonov kelib to'xtadi jipida. Menga qarab, no tepaga qaradi. Mana Jahonaga tanimaganga qarab, no pastga qaradi. Jindimiz, ha? Jahonaga ham jipi balandku, ne pastga qaraysan? Pastga qarayman, aka, avtobusda turib ketgandan keyin qarayman boshqa. Sharif, yaqinda tug'ilgan kuningiz bo'ldi, ha? Tug'ilgan kuningizga qanaqa sovg'a bo'ldi? Ya, bilasiz. Jahonaga ham mashinada tegib turgan qop-qora jipini ko'rdingizmi? O'shunaqa qop-qora paypa oldim. Bilasizmi, anchadan beri mana shu yo'llarim og'riydi-da mani. Mana yuraklaringizmi? Ha, yuragim, ha. Yomon og'riydi, o'tib ketarmikan shu? Yo, o'tib ketadi, aka, xotiram o'tib ketadi. Nima unaqa deyapsan? Yaqinda qo'shnim ham shu yuragini ushlab yotdi, rahmatli o'tib ketdi-da. Jasir, senga boshingni gangitadigan bitta savolim bor. Menga? Ha. Birinchi qanaqa savol yuribsan? Suvda. Ha. Naryoqda bitta xotin oq paxta bilan qizil paxta sotyapti. Ha. Naryoqda suvda jahonaga ham cho'kyaptilar. Ha. Shunda nima qilasan? Yo, o'ylab ko'rish kerak, aka. Nima jahonaga ham qutqarishim? Yo'q, oq paxta olayim, qizil paxta olayim, shuni o'ylab ko'rish kerak. Demak, azizlar, dudu gap jamoasi o'tta g'alati sahna ko'rinishini boshladi. Demak, dudu gap jamoasi o'z chiqishlarini boshladi. Bizda dastlabki sahna ko'rinishi ikki alkash suhbati. Marhamat, ko'ramiz. Ana kechirasiz, bu ko'rsatuvda boshlovchilar ustidan kulish mumkin emas ekan, o'shaning uchun ikkinchi sahna ko'rinishi. Ko'ramiz jinni xonadagi holat, marhamat. Ey, doktor kim o'tdi? Men doktor. Siz doktormisiz? Men umuman tushunmayman, tekshirishga kelganman. Har bitta bemor ismi, familiyasi yozibman, to'g'risizmi? Bu xonaga kirsa, kimsiz desam Jahongir Foljonovman deydi. Bu xonaga kirib, kimsiz desam Jahongir Foljonovman deydi. Men ikkitasini so'rasam, kimsiz desam Jahongir Foljonovman deydi. Qanaqa tushunish kerak bu? Ey, menga qara. Bu jinni xona. Bular jinnilar. Bular Jahongir Fozilxonov emas. Men Jahongir Fozilxonov. Davom etamiz azizlar. Ana endi bizda haqiqatan ham alkashlar suhbati. Yaxshimisan Jahon? Sog'lig'ing yaxshimi? Davom etamiz azizlar. Navbatdagi sahna ko'rinishimiz mehribon sevishganlar. Marhamat. Oy jonim. Qalaysan, yaxshimisan, charchamisan? Bilasan, men senga sovg'a olib keldim-da. Senga? Ha? Qanaqa sovg'a? Ko'zingni yum. Qo'lingni ber. Ana. Ana. Uzumi, voy, menga ham rahmat, kutmagandim. Mana ham sizga sovg'am bor, ko'zlaringiz yumib turing. Ber. Ketib qoldimi? Aka, rostdan ketib qoldimi?
Ko'rdinglarmi? Oddiy bijuteriya bilan qizdan qutilsa bo'ladi. Ahamiyat bermaysiz, bundan azroq sahna ko'rinishlar bor. Armiyadan qaytgan bola, marhamat. Qalays? Yaxshi qiz, tanishinglar. Mamshimni ko'ryapsizmi? Siz bilmaysiz, ko'rmaysiz chunki. Siz bilan tanishinglar, meni sevgan qizimga Rossiyaga o'xshab ketargansiz. Men yaqinda armiyadan keldim-da, u yerga tegib ketibdi. O'shanga nima deysiz? Men bilan tanishasizmi? Yo'qmi? Assalomu alaykum, aka. Ha? Yo, aka, bunga qarang, nima men pisan qilmayapti? Men yaqinda armiyadan keldim. Bilan o'tdi armiyadan kelganingiz. Bu manekenni oka oldimga tushing, nima qilasiz? Azizlar, ko'ramiz yana bir bor bizda sevishganlar. Marhamat. Qalays? Yaxshi. Yaxshisiz? Shu men sizga sevgingiz qo'rqsam nima qilasiz? Bobomni chaqiraman. Ha? Men sizni qo'lingizdan ushlasam nima qilasiz? Qo'lim ushlasangiz, bobomni chaqiraman. Men sizni o'g'irlab olib qochib ketsam nima qilasiz? Men nima? Ha? Bobom chaqiraman. E, men qara, nima bobom chaqiraman, bobom chaqiraman deysiz? Bobom eshitmaydi deysiz shuncha. Ha, yurin. Ko'ramiz azizlar, bizda bir oydan beri bir xil tush ko'rayotgan inson, marhamat. Ha, o'rta, nima kayfiyating yo? Qo'yur. Bir oydan beri bir xil tush ko'raman-da, jonga tegib ketdi. Qanaqa tush bir oydan beri bir xil tush ko'radi? Tushimda faqat birinchi bo'lib o'g'lim, keyin shokolad, keyin eshak. Yana o'g'lim, keyin shokolad, keyin eshak. Jonga tegib ketdi shu. Buni bor-u, folga borib tekshirtirish kerak. Nima bo'lyapti? Xosiyatini bilish kerak. Ani Sharif fol degani bor, pollen fol uchuradi. Yur, boraylik. Ha, turib degan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xalatim. Adashib ketdim. Yaxshimisizlar? Bular tush ko'ribdi-da, tushini aytib bersangiz, qanaqa tush ko'rdingiz? Bilasizmi, bir oydan beri bir xil tush ko'raman-da. O'g'limni shokoladda ishlaydi. O'g'limni shokoladda ishlaydi. Tabirni aytib bering shuni. Buni yo'li oson, xavotir olmang. O'g'lingiz shokolad olib ber, eshak. Mana shuna eski hazillar ham bor, bunisini ko'rmagansizlar, lekin ko'ramiz. Ko'chadagi holat. Churt. Ya, assalomu alaykum, o'rtoq. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Ha, ha. Shu hujjatlarni tekshirib. Hujjatlar hammasi joyida, ko'ring, hammasi joyida. Ha. Yukxonani oching. Yo, aka, iltimos, mana shu yukxonani ochmang. Yo, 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 yukxonani oching. Aka, 500 ming beraman, iltimos, ochmaylik shuni. Yo'q, yukxonani oching do'm. 1 million beraman, aka, qo'lingizni bering, 1 million beraman, ochmaylik. Qo'lingni ol, kamera qarab turibdi, yukxonani och. Aka, qo'lingizni bering do'mmi? 1.5 million beraman, ochmaylik shuni. Yo, yukxonani och, oxirgi gapim shu. O'zingiz bilasiz. Ko'ring, hech narsa yo'q. Hech narsa yo'q-ku, nima menga boytdan beri pul beraman, pul beraman. Qo'lingiz bering aka, siz bilan boriga baraka o'ynab keldida. Endi dasbolam qo'shib yuborim deb. Kesib qancha millat illatni, borib ko'rdim turli davlatni, topolmadim jonga rohatni. Ona yurtning bo'yi boshqacha, bilib qo'ying aziz muxlislar, Zo'r TV'ning o'zi boshqacha. Zo'r TV'ni ko'r, ko'r, Zo'r TV'ni ko'r, shunda bo'lar zo'r. Ko'rsatuvimiz homiysi Dubay labchalari. Davom etamiz aziz do'stlar, navbat endi musiqaga. Sahnada Jamshid Abdazimov, marhamat. Davru davron kelganda, dardkash bo'lib qoldi do'stu yor. Omadim ketib qoqilganimda, yaxshi ham onaginam siz bor. Erkalay qalbim ovunsin, mana yosh boshim ko'rgan tashvishlardan ba'zida qo'yib turing. Bunchayam mehribonsiz onam, onam mani. Bunchayam behubonsiz onam, onam mani. Dardkashim, dildoshim, sirdoshim, mehribonim onam. Bunchayam mehribonsiz onam, onam mani. Bunchayam behubonsiz onam, onam mani. Dardkashim, dildoshim, sirdoshim, mehribonim onam, onam mani. Onam
kulib turgan ko'zlaringiz ham ko'rmasin onam. Shuncha dardni ichkay yutdingiz, og'ir bo'lsa ham. Endi men borman, darddan yiroqdasiz. Endi men borman, doim kulib yurasiz. Oltindan qimmat tur duolaringiz. Dardimga malham dur shirin so'zlaringiz. Mayli ketsa ketsin do'stu yor. Do'stlarim biling baxtimga ona jonim bor. Bunchayam mehribonsiz onam, onam mani. Bunchayam beg'uborsiz onam, onam mani. Dardkashim, dildoshim, sirdoshim, mehribonim onam. Bunchayam mehribonsiz onam, onam mani. Bunchayam beg'uborsiz onam, onam mani. Dardkashim, dildoshim, sirdoshim, mehribonim onam. Onam mani. Sevgilish, sevgilish, sevgili bo'lishda erkinlik tuyish. Ayt, dardlaringni. Jamshid Abdulazimov! Katta rahmat. Qalay aka, shuni yoqdim. Yoqdi, zo'r. Yangi qo'shig'imiz. A, bu yangimi? Bugun premyera qo'yardik. Onalarimiz haqida, barcha onalarimizga bag'ishlangan qo'shiq. Rahmat ko'rdingiz. Rahmat, sog' bo'ling. Zo'r sevini, kor, zo'r sevini, kor, shunda bo'lar zo'r. Davetamiz aziz do'stlar, sahnada Buxoro viloyatidan tashrif buyurgan omadli gentlemen bachalarga marhamat. Buxoro Toshkent samolyoti hozirgina kelib Toshkent vokzaliga qo'ndi. Mamma Maria mamma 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 Maria ma un gatto bianco coi occhi blu un vecchio vaso sulla TV nero lo fumo un gialli cantele le cose rosse rosse come mele. Ho il vitro contro la gelosia, le ciccita per le allegrie. Leggi destino ma nelle stelle, e poi ci dice solo cose belle. Che mamma, mamma, mamma Maria, mamma, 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 mamma Maria, mamma, mamma, mamma. Assalomu alaykum Toshkent, qarshingizda yana buxorolik yigitlar. Ha yigitlar, an'anaga sodiq qolgan holda bugun ham biror bir sovg'a. Albatta, har doim olib kelganmiz. Bugun men sizni o'ylab keldim aka. Men hozir jonli qo'shiq aytdingiz-ku. Sizga jonli chaladigan muzikant olib keldim. Musiqachi. Chaqirmaysanmi? Mana, mana, qani. Marhamat. Mana, jonli chaladi, zo'r talent. Va ko'rinib turibdi. Men dirijorning palkasini berdi. Mana bu kichkina gitarani qayerdan olding? Topol. Topol, chal bilasanmi shu kichkina gitarani? Qani bir chalchi. Молодец, молодец. Талант, талант, талант. Яс болған ол ана енді, менге қара. Ана енді мына бұл қатты скрипкада бір нәрсе шалып берші. Ма. Шалып білер, шалып білсам? Білді. Ха? Мен бұнда security. Молодец, молодец. Гафел, мен айттым ба талант. Мен қара оқа. Ана енді гитараны өзіңізде оммави, заманауи, жастар болып бір той ана бір нәрсе шалып бере аласыз ба? Тоқтай. Biz to'y deganingizga kecha zo'r holat bo'ldi. Dilshod Rahmonov degan qo'shiqchi borlar-ku, yor-yorning ovozi kelyapti degan qo'shiqni aytganlar. O'sha kishi Buxoroga to'yga bordilar. Ishonmaysizlar, bor-ku to'yxona uxlab qolsa bo'ladimi?
Yo'q. Yaxshi ham baxtimizga onalari G'afurjonni tuqqan ekanlar, shundaqangi to'yini shu sayrat ko'rdi bor-ku. Eshiting bitta jonli ham ayt. Diqqat qilinglar, yomon o'zi aytaman. Yorning ovozi kelibdi. Sevganim kimga to'y bo'libdi? Kutobman men seni. Kutobman yoshim 20 dan o'tibdi. Ay yorum biyo. Dildorum biyo. Ay yorum biyo. Yig'ishdim boshqanalikni. Boshqanalikni yig'ishdi. Tushunmadim. Biz bo'chalar kamlikda chaqirishgan. Ay yorum biyo. Yetadi, uka, o'ldirding-ku, bunaqa shular kerak emas. Bir hamma eshitadigan, ommaviy, zamonaviy, yoshlar bor, biror narsa chalib bera olasanmi? Ha, aytsangiz chalaman. Ubigayat sudbi. Ты идёшь глухую даль. Там когда-то были мы. А теперь шумит зима. Yetadi. Boshlash kerak. Yo'q. Yo'q, to'xtang. Ya, boshlamaysiz. Ha. Men bularni o'ylab, men zo'r narsa olib kelganman. Hurmatli ustozimga. Xo'sh, ustoz sizga bitta zo'r qo'shiq olib kelganman. Hammasi yozilgan, tayyor, she'rlari ham, musiqasi ham tayyor, xomak variantini aytganmiz. Endi siz shuni o'zingiz ovozingiz bilan aytsangiz zo'r bo'lib ketadi. Mana qo'yingda mana musiqani olib kelganman. Qo'y. Endi bu xomak aytilganda uncha zo'r mas'ul, lekin bu nima aytib bo'lganman allaqachon? Sizga kim gapirdi? Dilishtaga aytaman, dilishtaga ayting shuni, siz bo'lib ketasiz zo'r bo'lib. Ey, beraki-san, yo'lingga kelsan. Sen bu gaping bilan o'z jahon Irfozjonning ikkinchi plan qilyapsanmi? Yo'q, bu kishi ikkinchi planda tursalar ham ikkinchi plan. Chetga tur, beraki-berashga. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Rahmat. Xo'sh, buni ismi Shurik. Ha. Bu sizni klipingizga rol o'ynaydi. Shem, men tanimayman bu bolani. Vot imminni tanimaysiz. Qachongacha bu faqat tanish bilishlarni klipga olasiz? Bu bej olan o'laymi? O'ynasiz. Bej odam shuchi? Ha. Ha, u fasl kim nima? Navrozga chiqqan kinoga shuchimi? Ha. Men qarang, keting mera security. Materialni keting mera. Xo'sh, ko'rsiz, tamam. Aka ko'ryapsiz materialni? Men Fox'chiman. Zo'r fokus qilaman. Arra darra karra buyurma. Men birashgacha birinchi martada endi. Qarang. Arra darra karra deyman, yo'qoladim, qarang. Arra darra karra yo'qol. Orqangga o'tib oldi-ku. Ivi. Ivi astavlo to'g'ala. Siz televizorga chiqib shuna qilsa, hech kim gapirmaydi, biz tinmaymiz. Yana bir bor assalomu alaykum deb olmadi. Gentlemanlar jamoasi o'z sahnaviy ko'rinishlarini boshlaydi. Ko'ramiz bizda 31-dekabr yangi yil kechasidagi holat. Yigitlar, ushbu qadaq so'zini men chiq. Mana shu yig'ilganimiz sababi chiq. Hammamizga sog'lik tilash uchun albatta. O'zim qaytib qilaman. Bezovta qilmagin. Chiq. Tilayman. Biz tez yordam xodimlari sog'-salomat bo'laylik. Olay, hoppa. E'tibor qilganmisiz, yigitlarimiz nima uchun aynan sevgan qizlar bilan taksida emas, avtobusda yurishadi. Marhamat, ko'ramiz. Yur. Yur jonim, yur. Avtobusda boramiz. Mayli, avtobusdan so'y shu. Maladesan, aqllidasan o'zing. Yur. Otay, onam. Alo. Ha, ona. Bo'l, ikkita nonmi? Tamam, pulim bor. Loh qildim bu taksiga, tamam deb avtobusga ketaman. Ha, bo'l. Gapirding to'g'ri. Olmazor bekati. Voy, dugon. Dugon, yaxshisan. Yaxshisan. Qayerga ketyapsan? Men uyga. Sanchi. Men o'qishga. Voy, nima qilasan o'qishga bor? Menikiga yurgin. Nima qilamiz? Gaplashib o'tiramiz. Voy, mayli. Bo'ladimi? Mayli. Jonim, bu dugonam men bilan ketadi uyga. Alo, dugon aytsangiz.
Yaxshimi hammasi joyidan? Ana shunday. Doim shunaqa bo'lsin. Shunday bo'lsa. Ali ona, men qarang bu magazinga non tugagan ekan. Ukam olib kelsin ukam. Bil onajon boraman. Hamid Olimjon bekati. Voy, dugosh. Yaxshimisan? Yaxshi. Qatki ketyapsizlar? Manikiga. San qatki. O'qishga. Qalasan o'qishga manikiga borgin. Nima qilamiz? O'tiramiz, gaplashamiz. Ketdik. Jonim, bu ham men bilan. Bizlar bilan uchovimiz birga ketamiz uyga. O'zos. Ali ona, magazin yo'qolib ketdi. Hech nima yo'q magazinga ona. U kamga ayting boshqa joyda o'tsin. Bodomzor bekati. O'zingiz. Voy, ko'nacha yaxshi. Yaxshimisiz? Charchamasiz? Qalaysizlar? Qatki. O'qishga? O'qishdan maqlasam, sizga yurgan uchovimiz. Bo'ldi ketdik. Gaplashib o'tiramiz. Jonim, bu dugona men bilan to'rtovimiz uyga. To'rt kishi bilan. Zapreznich bilan. 2000 so'm. Ana shunday. Yaxshimisiz? Telefon qilay. Ali ona, men nima uchun tug'dingiz? Men nima uchun bu dunyoga keldim ona? Shu azoblarni ko'rish uchun ona. Oxirgi bekat, buyuk ipak yo'li bekati. Voy, tushamiz. Tushinglar, tushinglar. Voy, pulini ber. Jonim, sizga ham to'laymi? Ibe. Davom etamiz bizda bojalar community'da Dilshod aka casting olib boryaptilar. Casting deyilganda. Xo'sh, kelinglar. Assalomu alaykum akagram. Casting e'lon qilgandingizmi? Mana yosh ijodkorlar talantli bo'lib olib keldim. Nima qilib bersam, qo'yni qilib bersam, qo'yni. Qo'yni qilib ber. Una emas. Ba, yalma qilsin, mola qilib bersin, mola qilib ber, mola. Una emas. Mu, yalma qilsin, xo'roz qilib bersin, xo'roz qilib, xo'roz. Una emas. Ko'p qariku. To'xtang. Ye, jonga tegdingiz-ku siz, Qo'yni qaytarsin, qo'yni qaytarib. Una emas. Ba. Sochma, ye. Una emas. Davom etamiz bizda. Jamoamiz a'zolarini aynan mana shu ko'rsatuv tufayli qizlar tanib qolishdi. Ko'ramiz. Yurdi qo'ychik. Voy. Anu, televizorda chiqqanmi? O'shami? O'sha. Ketdik. Yaxshimisiz, Jahon aka? Biz sizni muxlisimiz, sizni yaxshi ko'ramiz. Anaqa Buxorolik nokaut battle da chiqqan G'ofir akani ko'rmadingizmi? Toshkentda ekan. Yaxshimisiz G'ofir aka? Biz sizni yaxshi ko'ramiz, sizni muxlisimiz. Kechirasiz, Misha akani, Dilshod akani ko'rmadingizmi? Nomerlarini bo'lsa bering bizga. Assalomu alaykum, Dilshod aka, yaxshimisiz? Biz sizni muxlisimiz, sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Lekin baribir bizga Nusrat aka yoqadi. Tasavvur qiling, bojalar kommunitida qizichilar o'rniga zombilar bo'lsa qanday bo'lardi? Ko'ramiz. Kimlimiz? Kimni? Menda taklif bor. Xo'sh, mana o'tirib kostyum shimda oq ko'ylak kiygan, shuni yilik. Buni qerini yisa yeydigan joyini o'zi yo'q-ku. Ha, chindan ha. Mana bu pisga ko'zli bolani yemas. Ha. Buni ham yeb bo'lmaydi. Nima uchun? Bizdan oldin kimdir yeb ketgan. Bo'lmasa, mana ana bu kishi akani yeymiz. Sog'liqni saqlash vazirligi ogohlantiradi, surog o'tgan narsalarni yeb bo'lmaydi. Ey! Aka! Ha. Bo'lmasa, mana bu ikkalasini yeyaylik. Ahmoq, biz zombi, biz odam yeymiz, odam.
Aziz dostlar, aynan bugungi chiqishlarimiz yakunida biz chiroyli aytadigan so'zlarimizni qo'shib qilib kelganmiz va shuni hozir sizga aytib bermoqchimiz. Marhamat. Dillarga berar og'ro, Sharif shahar Buxoro, Qarshi Jizzax yana Samarqand. Navoiy ham va Samarqand, bo'ling doim siz xursand, Zo'r TV'ga keling marhamat. Eh, Navoiy ham va Samarqand, bo'ling doim siz xursand, Zo'r TV'ga keling marhamat. Rahmat katta. Davom etamiz aziz do'stlar, navbat yana musiqaga, sahnaga, xushovoz xonanda dil so'zni taklif qilamiz. Marhamat. Yonsa qalbim cho'chib ketdi, endi sevib qolganimda yaramas qayga qochib ketdi. Jonim olding aldab aldab, so'zlarni tanlab tanlab. Jonim olding aldab aldab, o'zingni ko'p maqtab. Jonim olding aldab aldab, so'zlarni tanlab tanlab. Jonim olding aldab aldab, o'zingni ko'p maqtab. Yonsa qalbim cho'chib ketdi, endi sevib qolganimda yaramas qayga qochib ketdi. Lapshalari mazali va sovg'ali. Dilsoz. Leyla. Jamshid Abdazimov. Ajoyib do'stimiz, ustoz domlalarimizdan Iqbol Melg'oziyev. Qalatchi jamoasidan Samandar. Va ajoyib aktyorimiz Akmal Yo'ldoshev. Buxoro viloyatidan tashrif buyurgan omadli gentlemanlar va har doimgi ukajonlarimiz du-du-ga jamoasi.
do'stlar, doimo yuzingizga tabassum ulashishdan biz charchamaymiz. Agar shu orzuyimiz bizani har bir san'atkorni bitta maqsadi shu muxlislarni yuzidan tabassum ulashish, ularning kayfiyatini ko'tarish. Agar sizlarning kayfiyatingizni ko'tarib yuzingizga tabassum ulashayotgan bo'lsak, biz bundan baxtiyormiz. Aziz do'stlar, kayfiyatingiz ko'tarilyaptimi? Avvalambor mehmonlarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Vaqtingizni ayamay tashrif buyurganingiz uchun kattakon rahmat. Doimo sog' bo'linglar, yuzingizdan tabassum arimasin. Aziz do'stlar, biz siz bilan xayrlashmaymiz. Shunchaki keyin ko'rsatuvda ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.